Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Namangan tumani Tepo'g'ron qishlog'idamiz mana obunachilar. Arzonchilar va o'qituvchilar qishlog'idamiz obunachilar. Mana bunday boladan ajragan to'qli qo'ylarimiz keldi obunachilar, mana ko'ringlar. 5-6 tasi to'qli. 7 bosh qo'yimiz bor, 4 tasimi to'qli obunachilar. Mana shu chekkadagi to'qli, buni ham to'qli, mana shu ham o'sh chekkadagi to'qli. Qashqa ham to'qli, mana shu ikkalasi to'qli. Mana obunachilar, qashqa bu ham to'qli, mana shu ham to'qli. Buni qashlanayotgan qo'yimiz ham to'qli, mana shu ham. Obunachilar ko'ringlar, 3 bosh to'qli, qolgani 4 tishdan obunachilar mana. Maza qilib qo'y qo'laman degan obunachilarimiz qo'yi. Mana shu qo'yni egasi o'zi egizchi qo'y dedi obunachilar. Endi biz egizchi demaymiz, lekin egizchi. Egizak tuqqan qo'y deb sotdi obunachilar mana shuni. Mana ko'ringlar. Mana obunachilar. Maza qilib boqaman degan obunachilarimizni qo'yi keldi mana. Bo'ylarini 75 ga beraveramiz obunachilar. 80 demaymiz, o 80 ham bor obunachilarim. 75 ga beraveramiz obunachilar mana. 75 ga o'rasizlar obunachilar. Ha, ko'ringlar, o'zi tayyor junni olib qo'ygan variantida, unaqa haligi junni og'zaman deyish haligisi yo'q mana. Tayyor o'zi. Dumboshlari ham tikka ayri dumbasida mana obunachilar. Ko'ringlar, mana shu to'qli obunachilar mana shu. Mana shu berayotgan ham to'qli. 3 dona to'qli, qolgani 4 tishdan obunachilar. Tishlari zo'r, o'ta kuchli jonivorlar. Ko'ringlar obunachilar. Maza qilib boqaman degan obunachilarimiz qo'yi mana keldi mana obunachilar ko'ringlar. Jonivorlar tayyorda mana. Bola olib yursangiz ham bo'laveradi, yemga boqib yuborsangiz ham bo'laveradigan variantida obunachilar mana. Ko'ringlar jonivorni. Mana obunachilar ko'ringlar. Aka ukalarimiz, hoji tog'alarimiz mana telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Musofirdagilar ham telefon qilaverasizlar. Telegram, WhatsApp nomerlar qo'yib ketamiz obunachilar mana. Maza qilib boqaman degan variantidan keldi mana obunachilar. Jonivorlar qaranglar, o'ta suyakchan variantidan. Obunachilar mana qaranglar, 80 plus mashq qo'yamiz obunachilar. Ellani qarang, ellar kattaligini. O'ta elitni variantlaridan keldi mana obunachilar. Maza qilib boqaman degan aka ukalarimiz, hoji tog'alarimizga mana qo'yni haqiqiy lubetillaridan keldi mana obunachilar. Yosh variantidan obunachilar mana. Ko'ringlar. Maza qilib boqaman degan obunachilar aloqa chiqaverasizlar. To'qlisidan 4 tish, o'ta qo'ylar kuchida mana. Jonivorlar ko'ringlar. Obunachilar. Maza qilib boqadigan variantidan keldi. 3 dona to'qli, qolgani 4 tish. Mana shu to'qli. Mana shu ham to'qli obunachilar. Keyin u qashqamiz to'qli. Obunachilar ko'ringlar. Maza qilib boqadigan variantidan keldi mana hozir. Obunachilar mana. Jonivorlar oyoq qo'llari ham o'ta kelishgan mana. Uzoqroqdan ham olib ko'rsanglar obunachilar, yaqindan olsak katta-katta ko'rinib qolyapti obunachilarimizga mana. Uzoqroqdan ham olib ko'rsataylik obunachilar mana ko'ringlar. Jonivorlar haqiqiy maza qilib boqib yuraman degan obunachilarimizni qo'yib mana keldi mana obunachilar ko'ringlar. Mana obunachilar. Jonivorlar haqiqiy maza qilib boqib yuraman degan obunachilarimiz qo'yibdi mana. O'ta suyakchan variantdan. Badallari ham yaxshi, hali og'rib quruq bilan qo'ymas obunachilar. Oz-ozdan yemiyalab turgan variantidan. Mana obunachilar ko'ringlar, qo'yni haqiqiy zo'rlaridan keldi mana. Mana jonivor qaranglar. Mana shu to'qli ashunimizda, mana shu ikkalasi to'qli mana. Jonivorlar. Ko'ringlar obunachilar haqiqiy qo'ydi lubitillaridan keldi mana. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turganlarning otasiga ming rahmat obunachilar mana. Ko'ringlar jonivorlarni. Mana obunachilar. Ko'ringlar. Jonivorlar haqiqiy lubitillaridan keldi mana. Yosh variantidan boqaman degan obunachilarimiz zo'rlaridan keldi mana. Dumbalarni ham qaranglar, tikka ayri dumbasidan qarangki, kichkina qo'ylar emas obunachilar mana. Realni oladiganlar telefon qilsa, obunachilar, buni narxini 2 800 000 dan bir joyga oldim degan obunachilarimiz bo'lsa, mana telefon qilib aloqa chiqarsa, realni oladiganlar telefon qilsin. 2 800 000 so'mdan bir joyga oldim deganga azini xayri ham bor, telefon qilaverasizlar, obunachilar. Ko'p emas, azinidan xayrini qilib beramiz, obunachilar mana. Maza qilib boqaveraman degan obunachilarimiz telefon qilsin. Ishlang bitadi, obunachilar, mana ko'ringlar. Haqiqiy zo'r variantidan keldi mana, obunachilar. Badallari ham yaxshi. Suyakchan variant, obunachilar, ko'ringlar. Ay, to'g'limiz ham bitta bola tug'ibdi mana o'zi. Hali chiqarmasdan tug'ibdi. Bola boqibdi mana aka. Ko'ringlar, obunachilar. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. 2 800 000 so'mdan azinidan bir joyga olganga xayri bor. Bitta ikkita olganga plyus minusi bor. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, obunachilar. Maza qilib boqaman degan obunachilarimiz qo'yi keldi mana, obunachilar, ko'ringlar. Mana obunachilar. Jonivorlar qaranglar mana, yuzlari ham o'ta kelishgan holatda, bunaqa haligi emas, obunachilar. O'ta suyakchan qo'ydi, qaranglar, kattaligini, obunachilar, mana ko'ringlar. Mashalloh, mana obunachilar. Yuzlarini ko'ringlar, obunachilar. Quloqlari ham butun haligi bo'lmagan. Bitta mashq qo'yilsa, hali quloqni haligi qilib tashlayapti. Qog'ozlari uji butun. Yerda mana yuzlari uji olib qo'yilgan variantida, obunachilar. Mana ko'ringlar. Jonivorlar haqiqiy zo'rlaridan keldi mana, obunachilar. Video jarayonida kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.